Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Так, o'tgan safar olgan videoyimni ko'ruvdilaring. Mana мешалка lar kelgandi, yangi partiya deganim, ikkalasi ham sotildi. Xudo xolasa yana olib kelamiz. Qo'shimcha savollar bo'lmasligi uchun 1.8 погрузчик ga mana shunaqa 1 kubalik мешалка ketadi. Bu aslida bu 7 tonnalikka родной мешалка emas. Bunga taqib qo'yganmiz просто. Sizlarga 1.8 погрузчик laring bo'lsa farqi yo'q. XMG mi, STLG mi, 1.8 ga tushadigan mana adapteri 1.8 ga tushadigan olib kelib beramiz. 1.8 ga заказ qilsalaring. Mana shunaqa ichi 1 kubalik bo'ladi. Mana lyuklari o'zi ochilib yopiladi. Komplektda lyuki bilan keladi. Adapteri ham bo'ladi. Shu 1.8 ga tushadigan. Любой 1.8 погрузчик laringga qo'yib beramiz. Usta haqqi отдельно bo'ladi. Распределитель, bitta joystick qo'yib beradi usta. Рычаг desalaring, ikkita рычаг qo'yib beradi. Bu o'zini рычаг iga qo'shimcha рычаг bo'ladi. Mana buni boshqa bir ikkita klientlar tashlayapti. Anu yem qoradigan мешалка lar bilan adashtirmanglar. Buni nimasi bitta motorini o'zi Karmixni motoridan ham katta buni mana. Ikkita emas, bitta motorini o'zi shuncha katta. Bunaqa motordan ikkita turibdi. Ustida ano qizil крыло si bor kichkinacha choynikchadek motor turibdi. U bilan solishtirmanglar. U umuman boshqa narsa, bu boshqa narsa. Buni shu пустой вес i 1 tonna chiqadi. Mana ko'rib turibsizlar, daryoni toshini qorishga mo'ljallangan. Mana motori ikkitami, bittami deganlarga, mana ikkita motori ikkita tomonidan. Так. Keyin 1.8 olmoqchiman deganlarga mana shunaqa 1.8 lar ham olib kelamiz. Bu bizniki emas, lekin mana shunaqa 10 tonnalik bo'ladi. Xohlasalar 2.1 kubalik ковш qo'yib beramiz. Bu 2.1 kubalik ekan. Motori Weichai motor bo'ladi. Xohlasalaring katta коробка, xohlasalaring kichkina коробка. Katta коробка larimiz 31 ming. Hech qaysi перегон bo'lmaydi. Trallerda keladi hammasi. Katta коробка miz 31 ming, kichkina коробка miz 29 ming, 10 tonnaligi. 8 tonnalik 1.8imiz ham bor. Uning narxi 25 ming. Shu aloqaga chiqaverasizlar. 393lik nomerim 320 0550 nomerimni bilasizlar. Telefon qilinglar. Narxlar oshyapti, ko'ryapsizlar. Boshqa joylarda вообще kichkina коробка ni 31 mingdan sotyapti, bizda 29 mingga keladi. Katta коробка 420 milliondan sotilyapti boshqa joyda. Bizda 372 million kurs bo'yicha. O'zlaring qiziqtirgan savollaringga telefon qilsalaring javob beramiz.